Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Так, bugungi ko'rsatadigan mashqlarim bel og'rig'i, грыжа da qo'llaniladigan mashqlar, kompleks mashqlar hisoblanadi va bugun ketma-ketlikda sizga top 4 ta mashqni ko'rsatib beraman. Xavfsiz va ishonchli mashqlar. Meditsina tomonidan isbotlangan. Birinchi mashqimiz мертвый жук mashqi deb nomlanadi va sizlarga men hozir mashqni ko'rsatib beraman. Oyog'imizni 90 gradusga ko'taramiz. Qo'llarimizni ko'taramiz va qarama qarshi tomonga oyog'imizni va qo'limizni cho'zamiz. Где-то 5 sekund ushlab turib, qaytib qaytaramiz va olib kelib olamiz. Yana bir bor ko'rsatib beraman sizlarga. Bu hozir ko'rsatib bergan мертвый жук mashqimizda bel, qorin va hattoki dumba mushaklarini ishlatamiz. Endi ikkinchi mashqimiz ягодичный мостик deb nomlanadi. Bu mashqimiz ham xavfsiz va meditsinada isbotlangan mashqlardan biri hisoblanadi. Bel bilan yotgan holatda o'zimizni bo'sh qo'yib, qo'llarimizni polga yopishtirgan holda oyog'imizni 90 gradusga qo'yib olib va sekinlik bilan belimizni ko'taramiz. Va shu holatda 5-10 sekund turishimiz kerak. Bu holatda turganimizda dumba mushaklari mustahkamlanishi boshlanadi. Tushganimizda belimiz polga yopishib turishi kerak. Belimiz aniq ko'tarilgan holda turmasin. Mana bunaqa, bu noto'g'ri. Yana bir bor ko'rsatib beraman. Bel yopishgan holda poldan 90 gradusgacha ko'taramiz. 5 gacha sanab sekin tushiramiz. Endi bo'lsa uchinchi mashqimiz кошка верблюд deb nomlanadi. Qo'limiz на ширине плеч bo'lib turishi kerak va nafasimizni chiqaramiz полностью. Nafas oldik. Yana nafas olamiz va выдох qilamiz. Endi to'rtinchi mashqimiz ayiqsimon planka deb nomlanadi. Ya'ni o'sha на ширине плеч qo'llarimizni turgan holatda oyog'imizni yerdan 3-5 santimetrga ko'taramiz. Va shu holatda 10-15 sekund turamiz. To'rtinchi mashqimizda butun tanamiz ishlaydi. O'sha yelkamiz, bel mushaklarimiz, dumba mushaklari, oyoq mushaklari hammasi ishlaydi. Bu mashqimizni kun davomida qilib yuringlar va foydasini sezsanglar, bizga komment yozib yuboringlar. Так, sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha.